Zizozi namoyish etadi. Qonli Qor. Biz boshda bu yerni tark etmoqchi edik. Ammo lekin barchasi o'zgardi. Xuddi mana shu ikki bot orqasidan dushmanlarimiz bir-bir bu yerga kela boshlashdi. Voqealar rivojini men bilan hamrohlikda tomosha qiling. Yoqimli va maroqli dam tilayman. Drop is coming. Enemy is near. Airdrop has been delivered. Flight will arrive in 1 minute. Ship terminal is almost ready. Enemy is near. Engaging the enemy. The airdrop is coming. Enemy eliminated. Airdrop has been delivered. Enemy is near. Ship terminal is almost ready. Ship terminal winner.